Do'stlar, xudo xohlasa, обед dan keldik. Mana shu elimizdagi bir qavatli hovli joy sotiladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ahvol sog' salomat yuribmisiz? Endi o'zingdan necha bo'ladi bunda? Bunisi 18,5, Ava. bu yoqlisi 20. 360 kvadrat, shuncha 150 360 kvadrat. Shunaqa 360 kvadrat manimcha. O'tgan safar videoda biza bahosini necha dedik? 820 deb edik. Endi xudo xohlasa arzonladi. Videoni oxirida aytib o'tamiz, do'stlar. Xudo xohlasa. Hozir bir qator donishtirib ko'rsatib o'tamiz. Novdan solinganmi, значит? Bu yerlari xom kavushdan bu yana nerdan chiqqan, mana loydan chiqqan, ichoqlari silikat, beton yerlar ham bor, usti plitadan bosilingan. Shu bizlaringiz yashab bergan joy bu. Ha, o'zlarimiz yashab. Necha sotchaksa? O'zlarimiz ota yurtga ketacakmiz bizlar. Ha, shu. O'zlarimiz ota yurt. Tushunarli. Shuna ketacakmiz, xudo xohlasa. Так sotiladigan joy emas buni qarang. Так sotib, qo'ng'ishlar hammasi законный. Bu yerda yashaganmiz, biror nik narsa yo'q. Do'kon, shundan keyin Ha. maktab, bog'cha, hamma narsasi bor. 215 ham yuradigan bu yer, to'g'rimi? Ha, to'g'ri keladi, sho'ra hamma. Muammo yo'q transportda. Chiqsam transport yo'q. Gaz, свет, suv Hammasi Muammosiz. Yo'q, muammosiz. Asal bir qator nedan kiramiz? Kanalizatsiya, bu yerda maktab bor, bunda bog'cha, 3 bog'cha bor bu yerda. Xorim bor. Maktab bor, hamma. Ikkita eshik bor, to'g'rimi? Ha, bunda bir eshik, Так. bu yoqda bir eshik. Mana shundan kiramiz. Ha, bu yoqdan chiqamiz. Tushunarli. Qachir qoladimi yo ketamiz bu? Qachib qoladi. Kelishsa. Ha, kelishsa qolib ketadi. Bismillahirrahmanirrahim. Mana do'stlar, ichana girdik. Davom bo'ladimi bu yer? Havo, bir dalan, Havo. bir dalani. Прихожка. Прихожка joylari, bunda раковина lar. Так. Suvdan muammo yo'q. Центральный kanalizatsiya. Hamma joy. Pol taxta o'xshaydi. Havo. Yallam. Pol ber. Televizor, mebellar nechik bo'ladi? Ketadi hammasi. Tushunarli. Bu yer bizada Санузел. Havo, санузел. Ya do'stlar. Bunun keyin qarasa, Ajoyib. hojatxona. Nalari. Bu yer bizada bog' bo'ladi o'xshaydi. Bular bog' bo'ladi. Bunda bog' emas. Shundan bersin, shu narsadan beklanadi, перегородка beklanadi bu yerda. Bog' yo'q. Qoqsa urib yashaydi. Havo. Bu yog'ini sen bunda кладовка. Шлакоблок danmi, гипсоблок danmi? Arzon tushadi. Havo. Bu yog'ida кладовка ni, namiz, shu bog'imiz. Tushunarli. Ya do'stlar. Davom qildiramiz. Remont ham hali ko'p vaqt bo'lmadi o'xshaydi. Yo'q. Koridor. Koridor, так. O'ng qo'limizda женский зал. Так. Женский zalimiz. Komplektda qoladi. Havo. Pardalar ham yasalgan, lyustralar ham tayyor. Натяжной mi yo plastikmi usti? Натяжной yo'q, plastik bu. Plastik. Havo, shu vaqtda. Bir жидкий обой. Havo, жидкий. Ajoyib. Женский зал. Havo, женский зал. Davom qildiramiz, o'rtoqlar. Davomsa kelasiz, yana bir koridor, keyin ham o'ng qo'lga kirasiz, мужской зал. Ya, deshanda eshik. Havo. Bu yoqdan girib chiqishni ham ход i bor, Havo. o'ynasa narsa ham joyi bor. Girib chiqish ход i ham joyi bor yerda. Натяжной tortilgan bu yer, ha? Havo. Suv muammosiz yani. Отопление bor. Ham ishlab turibdi. Plastik aynalar, do'stlar, yani qo'yilgan. Расход yo'q. Уголок nechik? Уголок ketadigan bu. Kelishsa qolaveradi. Havo, kelsa qoladi. Konditsioner qoladi. Ya do'stlar, konditsionerim bor. Konditsioner qoladi. To'g'ri kirib yashaydigan ekan, расход yo'q, ha? Yo'q. Ajoyib. Bu yoqda o'ng qo'lda yana bir спальня. Bu yer, ha? Havo, bu yerda yana bir Ko'rsatamiz. Havo. Necha bu размер? Bu 5'e 461. Почти зал hisobli. Havo. Почти зал hisobli bu yer. Tushunarli. Спальня tutib. Davom qildiramiz. To'rtdan ol. Bu yerga kirasiz, bu yerda yana oshxonadan doğru chiqib, shu yerda ovqatlanib, yotib o'tiradigan yer bu. Уголок. Havo, уголок. O'tiramiz. Bu yerimiz кухня bu yerga. Mana do'stlar, кухня miz. Размер? Размер bu yer 280 470 o'zini endi narsa bilan qo'shgan. Endi mebel само собой qoladi. Havo, mebel само собой qoladi bu. Tushunarli. Потом двухконтурный стена потом. War house dey. Toza chiqqan. Ya do'stlar, кухня miz. Аккуратный. Так, yana xonalar bormi? Havo, bu yoqda bir детский bilan bir спальня miz bor yana. Ikkita xona. Bir детский miz bor. Havo. Детский. Havo. Размер? Размер 280 3 1. И to'rtdan yana bir xona, спальня. Спальня miz. Katta ekan bu. Ava. Necha размер? 380 560 bu. Holati yomon emas, ajoyib. Ava. Buzding bilan bo'lib turibdi. Ava. 360 mi? Общий kvadrat. Ava, общий kvadrat 360. Dokumentlar to'qmi? Ava, nima bor. Muammo yo'q. Odamlar. Mana, do'stlar, bir qator tanishtirib ko'rsatib o'tdik. Narxiga kelsak, necha so'm endi, Umid? Narxına kelsak, 700 deb turibman. Ustida kelishadigan bor. Kelsak, ustida kelishamiz. Shu 700 da kelishib berasiz, chiroyli etib. Xo'sh aytib, закон aytib beramiz. Variantlar bormi? Variant yo'q. Faqat narx. Ava, narx. Ikkilamchi kredit Ikkilamchi kredit chiqarsak, ava, bo'ladi. bo'lishi mumkin. Ava. Mana, do'stlar, Ikkilamchi ham chiqarsa bo'ladi. 700 million, 360 kvadrat metrlik bir qavatli hovli joy. O'rtada joy purish посредник yo'q, прямой egasini nomerini qo'yamiz. Telefon nomer, Umid? 93lik 080 36 39. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kelishilib, xo'sh aytib beriladi. Variant ham kredit bo'lishi mumkin, iya, ikkilamchi. Ikkilamchi. Aloqa chiqarsa, do'stlar. Keyingi videoda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Пока.